Diyor İmamxo'jayev O'zbekistonda bukmekerlik faoliyati legallashishi tarafdori emasman, ammo O'zbekiston professional futbol ligasi bosh direktori vazifasini bajaruvchi Diyor İmamxo'jayev yurtimizda bukmekerlik faoliyatini legallashtirish bo'yicha o'z fikrini bildirib o'tdi. Bukmekerlik faoliyati masalasini ming yo'l bilan tushuntirsang ham, hamma har xil tushunadi. Mening pozitsiyam shunday. O'zbekistonda bukmekerlik faoliyati legallashishi tarafdori emasman, qo'rqaman. Ammo legallashsa sport va banklar moliyaviy tomondan yutishini tan olaman. Elektron pul o'tkazmalari osonlashib ketgani uchun onlayn pul o'tkazish o'yinlarida ishtirok etayotganlar soni keskin oshgandan kelib chiqib, shu kungacha amalda bo'lgan normativ hujjatlarni qayta o'rganib chiqish tarafdoriman deb yozdi İmamxo'jayev o'zining Telegram'dagi sahifasida. Mason Greenwood: Ronaldo jismonan kuchli, ammo Messi o'zga darajada. Menimcha Leo shunchaki o'zga sayyorada. Manchester United hujumchisi Mason Greenwood, Lionel Messi va Cristiano Ronaldo'dan birini tanladi. Bu men uchun doim Messi. Menimcha u shunchaki o'zga sayyorada. Albatta, Ronaldo ajablanarli, jismonan juda kuchli va atlet. Ammo Messi boshqa daraja. Siz uning Barcelona uchun nima qilganini ko'ring. Lionel yana Argentina terma jamoasi bilan ham sovrin yutdi, deydi Greenwood. Manchester United Sancho transferini e'lon qildi. Dortmundning Borussiya klubi futbolchisi Jadon Sancho rasman Manchester United a'zosiga aylandi, bu haqda Angliya klubi e'lon qildi. Sancho bilan 2026-yilga qadar mo'ljallangan shartnoma imzolangan. Kelishuvda shartnomani yana bir yilga uzaytirish bandi ham kiritilgan. Avvalroq Sanchoning transfer qiymati 85 million yevroga baholangan. Jadon Manchester klubida haftalik 250 ming funt maosh olishi haqida xabar berilgandi. Dostonbek Hamdamov yana Paxtakorga qaytdi. Yozgi transferlar oynasida Paxtakor jamoasi o'z tarkibini sobiq futbolchilari evaziga kuchaytirishda davom etmoqda. Klub rasmiy sayti jamoaning sobiq hujumkor yarim himoyachisi Dostonbek Hamdamov yana Paxtakorga qaytganini rasman e'lon qildi. Futbolchi Toshkent klubi bilan 2022-yilning oxiriga qadar shartnoma imzolagan. O'tgan mavsumda Paxtakor safida O'zbekiston chempioniga aylangan Hamdamov yil boshida Birlashgan Arab Amirligining An-Nasr klubiga o'tgan bo'lsa, ushbu klub Dostonbekni Birlashgan Arab Amirligi Pro Ligasi outsideri hatto jamoasiga ijaraga berib yuborgan edi. Ronaldo Angliyadagi sobiq jamoasining raqibi uchun o'ynash haqida gapirdi. Cristiano Ronaldo Manchester City'de o'ynash haqida gapirib o'tdi. United uchun emas, balki City uchun o'ynash men hech qachon unday qila olmagan bo'lardim. Nega deysizmi? Negaki mening yuragim abadiy Unitedga bog'langan. City uchun o'ynashni tasavvur ham qila olmayman, chunki u yerda United bor. Ma'lumot o'rnida qizil iblislar hafta yakunida Qaparaga qarshi ikkinchi o'rtoqlik uchrashuvini o'tkazishadi. Mundial chiptasi arzon emas, yoxud terma jamoamizni jahon chempionatiga olib chiqadigan murabbiy bor, biz unga oldin ham ko'z tikamiz. O'zbekiston milliy terma jamoasini kim boshqarishi muhokamalar mavzusida bo'lib turibdi. Ammo Yaponiyada yozgi olimpiada musobaqasi boshlangani munosabat bilan hozir barchamizning e'tiborimiz sportchilarimizning Tokiodagi ishtirokiga qaratilgan. Barbara futbol yurtimizda birinchi raqamli sport turi bo'lgani va unga bo'lgan qiziqish kuchliligidan hali hamon terma jamoani qaysi mutaxassisga topshirish masalasi muxlislar orasida kun tartibida turibdi. Chunki xalq milliy terma jamoamizning yangi bosh murabbiyi kim bo'lishini kutyapti. O'tgan oyda UEFA'ning navbatdan tashqari kongressida futbolimiz prezidenti terma jamoaning yangi bosh murabbiy masalasiga to'xtalib, buni obdon o'ylab maslahatlashgan holda munosib mutaxassis nomzodiga to'xtalishlari haqida aytgan va bu borada mahalliy hamda xorijlik murabbiylarning variantlari ko'rib chiqilishini ham eslatib o'tgandi. Qaysi murabbiy? Qaysi Berdiyev, Rozi Qulmi yoki Qurbon? Chempionatimizda ishlab o'zini ko'rsatayotgan hammaning e'tirofiga sabab bo'layotgani bu Ro'ziqul Berdiyev. U hozirda Superligamizdagi eng oldi murabbiylardan biri. UEFA rahbariyati terma jamoa bosh murabbiyligi uchun mahalliy mutaxassislar nomzodini ham ko'rib chiqamiz deganda, o'z-o'zidan birinchi navbatda Nasaf ustozi xayolga kelishi turgan gap. Ro'ziqul Berdiyevga Rostam milliy terma jamoa bosh murabbiyligini taklif qilishdimi yo'qmi bundan bexabarmiz. Ammo Berdiyev nomzodi deyilganda rostdan Nasaf bosh murabbiy nazarda tutilyaptimi? Boisi balki bu Qurbon Berdiyev bo'lishi ham mumkin degan taxminlar yo'q emas. Xabaringiz bo'lsa, Rossiyada nom qozongan ushbu mutaxassis ayni paytda Rossiya milliy terma jamoasini boshqarishi mumkin bo'lgan nomzodlar qatoriga kiritilgan. Agarda terma jamoamizni boshqaradigan mutaxassislar orasida Qurbon Berdiyev nomzodi bo'lsa, bu chakki emas.
Ro'zi Qulberdiyev esa matbuot anjumanlaridan birida terma jamoa haqida o'ylamayotganini, bor e'tiborni klubiga qaratganini aytgani yodimizda turibdi. Barbar terma jamoamizga xorijdan yaxshiroq murabbiy olib kelish zarurmikana? Shu kungacha terma jamoamizni jahon chempionatining ostonasigacha olib kelgan murabbiylarimiz bo'ldi. Ayniqsa Mirjalol Qosimov, Samvel Babayan boshqaruvida biz haqiqatan har qachongidan ko'ra yaqinroq kelgandik. Keyin chetdan murabbiy kelsin dedik. Ektor Kuperni olib keldik, ammo unga jahon chempionati yo'lida ishini oxirigacha yetkazib qo'yishiga imkon bermadik. Bu endi alohida mavzu. Bizga o'zi qanday murabbiy kerak? Nima maqsadda bosh murabbiyni taklif qilamiz? O'zbekiston termasini ishonchli qo'llarga topshirishni istayapmizmi? Bunda istaklarimizning barchasi nima uchun? Albatta, hammasining zamiri jahon chempionatiga borib qadaladi. Biz aynan mana shu orzuga erishish uchun murabbiyni qidiryapmiz. Afsus, hozircha o'zimizdagi hech bir murabbiy jahon chempionati nafasini tatib ko'rmagan. Uning muhitini bilmaydilar. Balki bizdan ham kimdir bordir. Terma jamoani mundialga olib chiqadigan, ammo ayni paytda bu masalada tayinli javob yo'q. Shunday ekan, yaxshisi bizga jahon chempionatida ishlagan, ko'pni ko'rgan, tajribali mutaxassisga ehtiyojimiz borligi aniq. Gapni cho'zmaylik. Karlos Keyrushga nima deysizlar? Nima uchun bu mutaxassisni tilga olayotganimizni yaxshi bilib turibsiz? U Eron terma jamoasini 2 marta mundialga olib chiqqan. Osiyo futbolini biladi va bir necha bor terma jamoamizga qarshi o'ynagan holda futbolimizdan xabardor. Muhimi Portugaliyalik mutaxassis qo'l ostidagi jamoani qanday qilib jahon chempionatiga olib chiqishini biladi. Buni Erondagi faoliyati davomida butun dunyoga ko'rsatib berdi. Xullas, Keyrush ayyor va kuchli murabbiy. Barsa o'z yetakchilarining injiqligi tufayli Leo va yangi futbolchilarni ro'yxatdan o'tkaza olmasligi mumkin. Barselona maoshlarni kamaytirish borasida yetakchi futbolchilar bilan kelisha olmadi. ESPN o'z manbalariga tayanib xabar berishicha, Barsa direktori Matteo Alemany, Sergio Busquets, Jordi Alba va Sergio Roberto agentlar bilan maoshni qisqartirish to'g'risida muzokaralar olib borgan, ammo futbolchilar bunga rozi bo'lmagan. Kataloniya klubi futbolchilarining umumiy maoshi ayni damda La Liga qo'ygan chegaradan o'tib ketmoqda. Shu sababli Barsa, Lionel Messi, Sergio Aguero, Memphis Depay va Eric Garcia kabi futbolchilarni yangi mavsum uchun ro'yxatdan o'tkaza olmasligi mumkin. Donnarumma PSG'ga o'tishining asosiy sababini aytdi. Bu klub haqida doimo iliq fikrlar eshitganman. Gianluigi Buffon bilan suhbatlashganimda u menga klubning tarixini, ichki muhiti ajoyib ekanligini aytib berdi. Ushbu suhbat mening bu yerga kelishimga asosiy turtki bo'ldi. Bundan xursandman. Ushbu klubning bir bo'lagi bo'layotganimdan xursandman. Barchamiz birgalikda g'alabalarga erishamiz, dedi Donnarumma. Rakitic: Ronaldo meni Juventusga taklif qilgan edi. Sevillaning xorvatiyalik yarim himoyachisi Ivan Rakitic sport biografiyasidagi bir voqeani esladi. 33 yoshli futbolchi oldinroq Turinning Juventus klubiga o'tishi mumkin bo'lganini tan oldi. Uni jamoaga portugaliyalik Cristiano Ronaldo taklif etgan. 2019-yilning yozida Cristiano'ning o'zi qo'ng'iroq qilib, Juve'ga o'tishni taklif qilgan edi. U klub ham meni xohlayotganini aytdi, ammo transfer amalga oshmadi. Barcelona men uchun 50 million euro so'radi. Bu esa juda ham ko'p edi. Ronaldo tarixdagi eng kuchli o'yinchilardan biri. Uni Juventusda qilayotgan ishlarini ko'rib, haqiqatan ham zavq olasan, dedi Rakitic. Roma bosh direktori Eldor Shomurodovni transfer qilmoqchi. Bitimga ispaniyalik Pedro qo'shilishi mumkin. Genoaning o'zbekistonlik hujumchisi Eldor Shomurodov Roma qiziqishlariga sabab bo'lmoqda. Bu haqda El Tempo xabar bermoqda. Manbaning xabariga ko'ra, shaxsan Borilar bosh direktori Tiago Pintoning o'zi 26 yoshli futbolchiga qiziqish bildirmoqda. Genoa bilan muloqotlar ham bo'ldi. Futbolchi taxminan 15 million yevroga baholanmoqda. Bitimda shuningdek Shomurodovni keyingi sotuvdan foiz ham ko'zda tutilishi mumkin. Transfer xarid qilish huquqiga ega yoki majburiy xarid belgilangan ijara bo'lishi mumkin. Rim klubi bitimga Jose Mourinho ishonch bildirmayotgan Pedroni qo'shish variantini ko'rib chiqmoqda. Manbaning ta'kidlashicha, agar Rim klubi Genoaga taklif bersa, Eldor Shomurodov bunga ikkilanmasdan ijobiy javob beradi va transferga rozilik bildiradi. Oldinroq portugaliyalik mutaxassisning o'zi ham hujumchini jamoasida ko'rishni xohlayotgani haqida xabarlar yangragan edi.